Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, kuningiz xayrli bo'lsin, o'rtog'ora charchamayapsiz, salom soligingiz yaxshimi? 3 kundan beri juda ham kam uxladim, qattiq charchadim, uyquga zor bo'lib o'tkazdim 3 kunimni, sababi 1-chi kun hind kino kunlarida boshlovchi edim va 2-chi kun mehmon bo'ldik, 3-chi kun yana turk kino kunlariga boshlovchi qilib bizaga mana shu mas'uliyatli ishni zimmamizga topshirishdi. Hurmatli hamkasbim Aziz Berdiyev bilan birgalikda olib bordik. Bu jarayon oson bo'lmadi. Men qilsam ham bu oddiy konsert dasturi emas, mas'uliyatli davlat tadbiri. Mana shu davlat tadbiriga uxlamasdan tayyorgarlik ko'rishimizga to'g'ri keldi. Ham hind san'atkorlari bilan turk san'atkorlarini, rejissyorlarini, prodyuserlarini ism sharflari bizga begona, chunki talaffuzida farq bor. Hattoki biz endi rus tilida va o'zbek tilida ismlarni, familiyalarni talaffuz qilib o'rganganmiz, lekin hind va turk tilida mana shu 2 kun mobaynida hind va turk kino kunlarida boshlovchilik vazifasida faoliyat yuritganimiz kimlagadir yoqdi, kimlagadir yoqmadi. Bitta narsani unutmanglar, bu havas emas, davlat tadbirlarida boshlovchilik zimmasida ishlash. Sababi o'ziga yarasha mas'uliyati bor, o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor va hech qachon davlat tadbirlarida va katta-katta konsert dasturlarida iltimos, mana boshlovchi qilinglar deb yalinsam, u foydasi yo'q, ko'chani eshigini shunday ko'rsatib yuborishadi. Bu narsa bizani zimmamizda emas, kimni boshlovchi bo'lishi, kimni boshlovchi bo'lmasligi, hattoki men o'zim rad etdim boshida, sababi bu katta mas'uliyat. Meni o'rnimga Dilora Pana, Rayhon Ulasenovani yoki Yulduz Rajabovani yoki yana men o'zim hurmat qilgan professional